Tolibon hukumatining amri bil ma'ruf va nahi munkar vazirligi bugun bir bayonot tarqatib, taksi haydovchilaridan mahramsiz ayollar, ularning ta'biricha hijobi bo'lmagan ayollarni shu motorga mindirmasligi so'ralgan. Shuningdek, haydovchilar birma-bir tekshirilib, shu Kobulning umumiy ko'chalarida ular musiqa tinglamasligi talab qilingan. Bu esa jiddiy shikoyatlarga sabab bo'lib kelmoqda. Buni o'zlaringizga ma'lumki, Afg'onistonda bir qator oilalarda shu ayollar o'zlari oila boshlig'i. Shuningdek, ko'pchilik oilalarda erkaklar bo'lmagan yoki Iron yo Pokistonga ishlash uchun ketgan. Ular bir joydan boshqa bir joyga safar qilmoqchi bo'lsa, qator qiyinchiliklar bilan yuzma-yuz bo'lishlari mumkin. Sizga ko'ra, bunday Tolibonning cheklovchi harakatlari davom etsa, ayollarning faoliyatlari, ularning bir joydan boshqa bir joyga borishga qanday muammolar yaratishi mumkin? Va buna bunday asosiy mushkilni hal qilish to'g'risida qanday qarorlar olinishi kerak? Siz ham o'z fikrlaringizni kommentda yozib qoldiring.